Salom hammaga. Hozir mana oshnam Kamron bilan birga Minecraft o'ynaymiz. Salomlash. Salom hammaga. Hozir birga o'ynayotganimizda video olish esimizga tushib ketdi. Mana ketdik. Ketgan sigirni o'ldiramiz. Kavat yasashimiz kerak. Bitta qo'y topishimiz kerak ekan buni. Ko'p narsa olishga ham ulgurganimiz yo'q. Mana. Bitta juning bor, qo'yda juni. Ikkita, bitta kerak yur. Menga ham yasash kerak kavat. Ketdik. Kanalga obuna, like bo'lib qo'ying. Obuna, like bosib qo'ying. Voh, sen o'talasanmi? Ha, olsin. Bundan cho'talasanmi? Qani. O'tdim, ko'rdingmi? Easy. Yaxshi, easy bo'lsam. Yo. Kelyapsanmi? Sen cho'tib toshbaqaga o'xshab yuribsan-da, toshbaqa. U topdim. Kamron, e senga ham menga ham yetadi. Bur, mana qo'ylar qolmadi, bur. Men bitta ham qo'y. To'xta, men narigilar chopib kelaman. Toporim yo'q qolib ketdi. Vistakt qo'y, topor topor yasay. Mana. Yo'q qolib ketdi ko'zlarimda. Hozir senga ham bitta yasab beraman. Nima u? Topor. Toshim yo'q ekan. Menga ham tosh yo'q. Yasab ber unda. Eh, yana nima qilaver? Men senga, juningni ber. Juningni ber. O'ldirganim yo'q. Ha, Men bu- ozgina tosh olay, yana borib kirib. Nimaga o'ldirmaysan mana qo'ydi. E, kirkam yo'qolib ketdi o'ldirayotgan paytim. Toporim. Bo'ldi, ikkalamizga ham yetadi yotoq. Susmay tur. Ko'ring, ha, doim men seni qutqarib yuraman, botsam. Qaqa tushib ketdi. Sakkizta tosh yetadi, bo'ldi. Chiq. Ana yotog'ing. Qara, Diyor speedrunner. Upa! Ko'ring. Turay olmay ketdi. Mana yerda edim. Versak to'g'ri. Mana yerda edim, shuni yotdim. Xo'p, versakda o'l. Qo'y, yosay, yosay. Versakda o'l, mazga o'l. Men ketdim. Qayerga ketyapsan? Kallangga. Uxlaymiz. Yasaganing yo'qmi hali o'zingga? Bo'pti, uxlaymiz, menda bor. Ke. Birgalikda uxlamaymiz. Tasavvur. Men ketdim. Aha, o'laman. Ay, nima olib qo'ydi menikida? Bo'ldi, uxlamayman. Sen ham uxla, uzoqqa borib. Bir kilo. Yana qanday videolar olaylik, kommentariyaga yozib keting. Bekinmachoq olamiz. Joy qilamiz, bekinmachoq Yo, Bekinmachoqda qaysi o'yinda olaylik? Counter'dami, Free Fire'dami? olamiz. Bekinmachoq degan ana qanday Bazalar ko'p. baza bor. Sen qayerga ketib qolding uxlasiz uchun? Mana men. Qo'y topdim men hali. Xo'p, buyoqqa yur. Qoni ko'rsin. Mana, men seni ko'rib turibman. Kim oldi? Mana toqqa chiqyapman men. Tog'da yuribsanmi? Oldingda yuribman men. Mana, mana, mana. Ko'r, uzoqdasan-ku. Keyin, lekin men seni ko'ryapman. Lava topaylik. Speedrunner. Qara, hozir hammasini bitta qilib olmaymiz. Daraxt cho'pamiz. Короче, bitta tekis joyga boramiz, uy quramiz. Yaxshi plan, yaxshi. Toporing yo'q qolib ketmasin. Mana shunday daraxtdan yasaymizmi? Berozadan yasaymiz. Yo'q, shunaqada. Uncha katta uy yasamaymiz. Ikki etaj quramiz. Davay, birinchi etaji uchun daraxtlarni sen olasan, ikkinchi etaji uchun. Yo'q, qara, birinchi etajni birinchi qismida olamiz. Ikkinchi etajni ikkinchi qismida qilamiz. Arosh. Xonalar qilamiz ichiga. Necha daqiqa bo'ldi videomiz? Hali vaqtida videoni tugatgani, endi 5 minut bo'lyapti videoni tugatgani. Ye, toporim sinibdi. Bitta versak olganmiding? Ha? Ha, yaxshi. Mana ekan. Versak sindirib olay, yana qolib ketma. Uzoqlashib ketma. Ha, men uzoq ketganman. Nechta daraxtim bo'ldi? Sendachi? 21 ta. 15 ta. Menda ko'proq. Menda bunaqa daraxtlar Men bor-da. katta daraxtlarni olyapman. Menda archali daraxt ham bor. Uni nima kerak qilasan? Bironta kam ko'stiga ishlab turamiz. Versak qilishganman, yo'qolib ketamiz. Kam Men har ko'stiga. katta daraxtlarni olib, kichkina daraxtlarni. Men kichkinalardan ko'p olyapman. Mana katta daraxt. O'q daraxtdan qilishimiz kerak edi. Men Mayli. aytdim, u берёза dan qilamiz. Amal. Bu берёза emas-ku. Берёза oq daraxt. Берёза boshqa narsa. Bu qayin navni. Kommentariyada yozib qo'ying. Kommentariyada yozib ketinglar, mana bu daraxt qayinmi, берёза mi? Kim biladi? Ruschasiga bir берёза deyiladi. Yeyapsan, ya. Берёза boshqa narsa. Yozib qoldiringlar ruschasiga. Yozib qoldiringlar-da, Oq daraxt берёза deyiladimi, yo'qmi? Mana shu daraxt берёза deyiladimi yoki qayin daraxti deyiladimi? Video tugagandan keyin tekshiramiz, kim topsa, ana shuni like bosib qo'yamiz. Kommentariyaga yozganda. O'sha kim ko'p берёза desa, o'sha seni fikring to'g'ri bo'ladi. Kimniki ko'p qayin desa, o'sha to'g'ri bo'ladi. Video tugagandan keyin tekshiramiz. Bo'ldi. Keyin ko'ramiz kim to'g'ri topdi. Nechta bo'ldi daraxting? 47 ta. 52 ta. Olmalarni ham olasiz. 52 ta. Olma nechta bo'ldi olma? Olma 0. Ikkita. Bittasini ber. Bittasini. Nima qilasan, bari kerak emas bo'lsa. Ye. Olmani bor-ku, oltin olma qilish kerak. Bilaman. Keyingi qismda Ender portaldan o'tamiz. Menzilga boramiz, menzilga. Menzilga zalotda ishlatib, juda ko'p oltin. Anonga borish kerak, bastionga. Bastionni ko'p biladi. Bu manzara shekilli bastion yo'q. Bor, lekin lekin bu yoqda nima edi? Qizil qal'a bor lekin. Tamam. Qizil qal'a bor. Qizil qal'adagi ana bor-ku. Monsterlar. Ana ne nima edi? Olov otadi. Ha, ne? Nima edi? Bir stack bo'ldi. Menda ham biz Sen qayerdasan da? oldingdami? Daraxtlarda sakrab yuribman. Toporim yaqinda. Men kim? Ikki stack olaman, yetsa kerak. 2 stack. Ha. Yo'q. Bitta stack bilan Malla qo'y topdim. Malla qo'y ham bormi? Malla qo'y bor. Qo'ylar Lekin har xil hayot- rangi bor. Hayotda yo'qda lekin. Hayotda Bitta malla. bo'lsa mumkindir boshqa. Lekin bo'yab qo'ygan. Chet elda bo'lsa. Chet elda qo'y bo'ladi. Yo'q, anam, daraxtlar ko'p, davlatlar bor-ku. Hop. Ana yerda bo'lsa bo'ladi. Braziliyami? E, Braziliyada daraxtlar ko'p juda. Boshqa davlatlarda ham ko'p. Rossiyada берёза ko'p mana shu. Берёза emas, qayinda, qayin. Берёза deyman baribir. Qara, bo'pti, qara. O'zbekchasida qayin, ruschasida берёза. O'zbekchasini bilmayman. O'zbekchasini aytyapman, qayin deb. Sen rus sinfda o'qiysan-da, men o'zbek sinfda o'qiyman. Men rus sinfda o'qiyman. Sen rus sinfda o'qiysan. Bo'ldi, bir stack bilan 34 ta daraxt oldim, yetadi. Menda bir staku 34. Sen nechta edi? Bir stack 34 daraxt. Menda ham bir stak 34 ta. Uy, omaddi. Mana bir stak, qara, mana bir staku 34 ta. Shu joyga obuna like bo'lib qo'yinglar. Mana Epic 34 content, ta. epic content, Epic content. Shu uchun bitta seni uraman. Ketdik, tekis joy topamiz. Sosmeter men hammasida anaqa qilay. E? A, Qilganim yo'q hali. Bizga lava kerak, lava. Men ham hammasini qilganim yo'q. Qo'lim sinar hozir. Qara, mana endi 2 soat shuni qilamiz. Qilib yuborsam hammasida. Tugma qilib yuborsam обидный bo'ladi. Men versta qilib qo'ysam. Ko'zimni уже. Qarab turish kerak. Уже 99 tadan oshiq verstaga yasolaman. Bo'ldi, menda tugadi. Qaraychi. Qara, 1 2 3 4 5 stak. 5 ya. 6 stak. 6 stak. 6 stak 8 ta. 6 stak 8. Menga ham olti. A, bir xil daraxt oldik-ku. Menga ham 6 stak 8 ta bo'ladi. Voy, mana barglar. Yo'q, kesib. Qayerda qilamiz? Ketdik, tekis joy topaylik. Qayerdasan o'zi? Mana orqamda. Ketib qolding. Yotoqlarda olganmiding? Yotog'im yo'qolib qolibdi. Sen o'lmagansanmi? Mani daraxtim ham bor ekan 24 ta. Lekin kerak emas. To'xtab tur endi. Yotoq qilamiz-ki. Senga yotoq yasashim kerak. Juning nechta? Nolta. Ikkinchisini men olaman. Ol. Mana junni nimaga olmading? Ol junni. Qaniki? Sen o'ldirgan qo'ydi junim? Yo'q. Nima men? Mana junni olay. Men oldim. Qayerga qilamiz? Ki joy topaylik. Tagida ana toshdan qilamiz. Hop. Toshdan qilmasa bo'lasiz. Mana shu yerda tekislab olsak bo'ladi. Toshdan kavlash kerak. Tosh kavlashga kim boradi? Kim telefonga biz. Ikkalamiz ham boramiz. Men boraman men. Sen unday joy tekislagin. Давай, пылесос man men, пылесос. Kamron пылесос deb yozinglar kommentga. Hashtag Kamron пылесос. Keyin Kamronni o'zini ham отметка qilib qo'yinglar. Shu joyga quramizmi qara? Bo'ladi-ya. Sal tekisladi, iya. Tekislayman, tekislayman. Ishqib qara. Bunday pastdan uzunligini 10 blok qilamiz. Chunki 5 5 dan bo'linadi. O'zing qilasan. Pastda. Tomda qila olasan, tomda. Tomni qila olaman, ha. Chiroyli qilib. Tomni yo'g'irib qo'yaman. Ana Qishloqda tom qilmaymiz, aytgancha ikkinchi etajni qilamiz. Ikkinchi etajni qilayotganimizda Shu tom ikkinchi qilamiz. etajni qilib bo'lganimizdan keyin tom qilamizda. Bu ikkinchi qismida bo'ladi. Ha. Qara, birinchi uyni quramizmi yo ikkinchi etajni yo birinchi ana endi portalga o'tamizmi? Uy quramiz. Qanday endi portalga o'tamiz rozi. Qara, keyin biz qara o'tamiz, keyin portalda topilmay o'lib ketamizmi? Shunday, lekin portalni o'zimiz bilan olib olamiz. Ya. Boshqa yerga spam Uyi bo'lib ketadi keyin. Uyi bo'lib ketadi. Bir narsa qilamiz-da. Shuncha qara nima bo'lmasa ham topam. Bironta katta narsa qilib qo'yamiz. Nezerga Bastion topishga bormaymiz. Oltin olishga boramiz. Oltin oldik. Shuda. Sindi kirgan. Meni bichim sindi. Ana va toporim yaqinda sinar. Tezroq kavlash kerak. Akalar, menimcha hozir uyni birinchi etajini ham qurishga ulgurmasak kerak. Men o'zimga yangi instrumentlar. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ozgina daraxtni ishlatdim bitta. Palka qilib oldim cho'p. Hop. Toporim yangi. Akalar, hozir xayrlashadigan vaqtimiz ham bo'lyapti. Hozir ana shu toshni kavlab olay, xayrlashamiz. Tez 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 bo'lishimiz kerak, tez tez. Daraxtni o'zing bilan tursa yo'qolib qolishi mumkin. Daraxt o'zimda turibdi. Qamatdan chiqaman. Ozroq toshlarni ishlatyapman. Kamron, ke. Xayrlashamiz. To'g'ri. Xayr hammaga. Keyingi qismini kutib qolinglar. Like, obuna. Albatta keyin qaysi anavi yoshimmochi olishimizni qaysi o'yinda Free Fire yoki Minecraft yoki shular Minecraft, Free Fire shulardan birini Counter shulardan birini tanlab ketinglar. Lekin qaysi ana oq daraxt qayin deyiladimi yo beryoza deyiladimi? Shuni kommentda yozib ketinglar. Xayr hammaga, ikkinchi qismni kutib qolinglar.